Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Evrika Plus ning aziz muxlislari. Ko'rsatuvimizning navbatdagi soni yana efirda va bugungi ishtirokchimiz ham albatta yaxshi natija ko'rsatish uchun tashrif buyurganlar. Keling, ko'rsatuvimiz avvalida ular bilan tanishamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Men Janon Urozov, Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanida istiqomat qilaman. Hozirda Toshkent davlat shaxsiyatshunoslik universitetining birinchi kurs bosqichida o'qiyman. Bu yerga qiziqardim, ko'rib borardim. Bugun qani ko'ramiz, bilimlar sanab ko'raman. Ana shu joyi biz uchun qiziqda. Men ko'rib borardim dedingiz. Demak, siz ekran oldida o'tirib, ko'rsatuvimizni ba'zi sonlarni albatta hammasini bo'lmasa kuzatgansiz, shartlardan xabardorsiz. Va eng muhimi, o'zingiz ham savollarga javob berarmidingiz o'sha paytda? Ha, savollarga javob beraman. Topsam xursand ketardim. Natija yaxshi bo'larmidi? Natija yaxshi ham, yomon ham. Topolmasam ham bu qolar shunaqa vaziyatlar. Albatta, har bir tarixiy ma'lumot insonni esida qolishi qiyin. Tabiiy bu. Adashish, ammo ko'proq savollarga javob berib, yaxshiroq natija ko'rsatishga harakat qilishingiz kerak. Janon, albatta ko'rsatuvimizning shartlarini eslatib o'taman. Birinchi shartda bizda 10 ta tarixiy ma'lumot bor. Siz mana shu tarixiy ma'lumotlarga munosabat bildirishingiz kerak. To'g'ri yoki noto'g'ri deyish talab etiladi. Ikkinchi shartda esa test savollari. Uchinchi shart xarita bilan bog'liq. Tayyormisiz? Tayyorman. Tayyor bo'lsangiz sizga omad tilayman. Albatta ekran oldida o'tirib savollarga javob bergandan ko'ra studiyada savollarga javob berib aniqroq natija ko'rsatish muhim hisoblanadi. Evrika Plus'ta birinchi shart. Demak, birinchi shart qoidalarini tushunib oldingiz. Men sizga ma'lumotlarni o'qib beraman. Siz to'g'ri yoki noto'g'ri deyishingiz kerak. To'g'ri yondashuv 3 baldan baholanadi. Boshladik. Rossiya imperiyasi Xiva xonligini bosib olish uchun 5 yil tayyorgarlik ko'rgan. To'g'ri. To'g'ri albatta. Keyingisi 7-asr o'rtalarida Vizantiya imperiyasiga slavyan qabilalarining hujumlari kuchaygan. Noto'g'ri. Noto'g'ri. 7-asr emas, balki 6-asr o'rtalarida edi. Noto'g'ri ekanligi to'g'ri, belgilab qo'yamiz. Davom etamiz. Hamid Olimjon Jaloliddin Manguberdi dramasining muallifidir. Yo'q, noto'g'ri. Noto'g'ri kim yozganligini bilasizmi? Maxsus Shayxzoda. Shayxzoda. Amir Umarxonning g'azallari 1905-yilda Toshkentda chop etilgan. Noto'g'ri. Noto'g'ri emas, to'g'ri. Haqiqatan ham Toshkentda chop etiladi. Amir Umarxon kim ekanligini bilasiz. Qo'qon xonligini 1809-1822 yillar orasida demak boshqargan, hukmronlik qilgan, o'zi juda ham nozikdab shoir bo'lgan, adabiyot va ilm ahliga homiylik qilgan. Qolaversa, mashhur shoira Nodira begimning turmush o'rtog'i hisoblanadi. Tarixda xalqlar urushi nomini olgan jang Baradino qishlog'i yaqinida bo'lib o'tgan. Bu noto'g'ri. Noto'g'ri, chunki Baradino qishlog'i yaqinida aynan Baradino jangi bo'lib o'tadi. Napoleon Bonapart va Rossiya qo'shinlari o'rtasida. Xalqlar urushi nomini olgan jang esa Leipzig yaqinida bo'lib o'tgan. Leipzig yaqinida, bu bugungi kunda Germaniya davlati hududiga to'g'ri keladi. Ozarbayjon va G'arbiy Eronda tashkil topgan Qora qo'yinliklar davlati Meronshoh davrida Temuriylarga tobeligini tan olgan. Bu noto'g'ri. Noto'g'ri, Meronshoh davrida emas, Shoh Rux Mirzo davrida tan oladi. Buxoro amirligida viloyat va tuman hokimlari amir tavsiyasiga ko'ra tayinlangan. Savol qaytarib yuborasiz. Buxoro amirligida viloyat va tuman hokimlari amir tavsiyasiga ko'ra tayinlangan. To'g'ri. To'g'ri. To'g'ri emas. Noto'g'ri edi. Qo'shbegining tavsiyasiga ko'ra tayinlanadi. 8-chi ma'lumot, arablar hukmronligi davrida Orol dengizi Bahri Xorazm deb nomlangan. To'g'ri. To'g'ri, haqiqatan ham xuddi shunday. Yurtimiz hududidagi Jonboz qal'a yodgorligidan aylana shaklda qurilgan mustahkam ibodatxona qoldiqlari topilgan.
Bu noto'g'ri. Noto'g'ri. Nega noto'g'ri? Jonboz qala emas, to'y qirilgan qala. Demak, noto'g'ri ekanligi to'g'ri, belgilab qo'yamiz, bal bera olamiz. So'nggi ma'lumot, ilk o'rta asrlarda O'rta Osiyo shishalari Vizantiya shishalaridan rangdorligi bilan ustun bo'lgan. Rangdorligi? To'g'ri bu. Bu to'g'ri. Mana 10 ta ma'lumot o'qib berildi. Siz ularning ikkitasida xatoga yo'l qo'yapsiz. 8 ta javob to'g'ri. Bu degani birinchi shartda 24 ball degani. Umuman olganda yomon emas, ammo ballar hisobini ko'paytirish uchun oldinda yana ikkita shart bor va unda muvaffaqiyatli ishtirok etsangiz, ehtimol super final yo'llanmasi uchun ham kurashib ko'rarsiz. Biz esa davom etamiz. Evrika Plus'ta ikkinchi shart. Aziz teletomoshabinlar, Evrika Plus'ning bugungi ishtirokchisi Janon O'razov bo'lyaptilar, Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanidan. Ana endi siz bilan test savollariga javob topamiz. Aniqrog'i men savol o'qib beraman, siz javob topasiz. Test sinovi nima ekanligini sizga alohida tushuntirib o'tishning hojati yo'q. Maktab davrida ham, kirish imtihonlarida ham aynan test sinovi orqali bilimlaringizni baholab olgansiz. Siz uchun birinchi blok bu tarix edi. Shunaqa birinchi blok tarix. 30 ta savoldan nechtasiga to'g'ri javob topgansiz? 20 talik savollar bo'lgan yili. Ha, siz Siz 20 talik savollar bo'lgan yili o'qishga kirgansiz-a? Yo'q, 3 yil topshirganman. 3 yil topshirgansiz. Yaxshi. Birinchi 20 talikda universitetda topganman. Lekin unda o'qishga kira olmagan. Shunaqa bo'lgan. Ikkinchi yili 30 talik bo'lganda 29 ta topganman. Bu yil yana topshirdim. Tak, 29 ta. Yana 29 ta. Demak, 90 7% natija desak to'g'riroq bo'ladi. 97% ga yaqin to'g'ri javobni topgan ekansiz. 3-chi urinishda talaba bo'ldingiz. 2-chi urinishimda ham talaba bo'lganman. U nega o'qimadingiz unda? Unda o'zim Toshkent davlat shaxshanoslik universitetiga qiziqardim. Ustozim qiziqtirgan. Keyin bu universitetga qaytib topshirib yana talaba bo'ldim. Yaxshi. Nima bo'lgan taqdirda ham o'z orzu niyatlaringizga erisha oldingiz. Shunaqa desam. Demak, siz o'sha kirish imtihonlarida bajargan savol namunalari bilan deyarli o'xshash bo'lgan savollar beriladi sizga. Birmuncha undan yengilroq bo'ladi albatta. Qani, yodda nima qolibdi ekan, sinab ko'ramiz. O'ylash uchun 1 daqiqa vaqtingiz ham bo'ladi. Tayyor bo'lsangiz, birinchi savolni o'qiyman. Tayyorman. Ma'lumki, ilk o'rta asrlarda Sug'd aholisi naf deb yuritilib, bir necha tabaqaga bo'lingan. Savol. Shahar hunarmandlari qanday nomlangan? Naf degan tabaqalar bo'lganda Sug'd aholisi orasida. Bu ilk o'rta asrlarda o'sha 4-5 asrlar milodiy desak to'g'riroq bo'ladi. Shahar hunarmandlari qanday nom bilan atalgan? A variant ozodkor. B variant g'uvokor. C variant korikor. D variant bantak. Ozodkor, g'uvokor, korikor, bantak. Albatta bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz orasida ham mana shu savolning javobi qaysi ekanligiga qiziqayotganlar ko'p bo'lishi mumkin. Keling, hurmatli muxlislar, o'zingiz ham mana shu 1 daqiqalik vaqt davomida o'ylab ko'ring va o'z javobingizni belgilang. Ishtirokchimiz javoblari bilan solishtirib ko'rib, ana undan keyin to'g'ri javobni aytamiz. O'ylash uchun vaqt boshlandi. Bo'ldi, ana endi javob berishingiz kerak.
İlk orta asırlarda Soğut aholisi naf deb yuritilgan va bir necha tabaqaga bo'lingan. Savol shundan iborat ediki, shahar hunarmandlari qanday nomlangan? Shahar hunarmandlari to'g'risi birinchi marta bu ma'lumot bilan to'g'ri kelib turibman. Balki ham ko'zim tushmagandir. Unda taxmin qilishingiz to'g'ri keladi. Taxmin qilib turibman, hozirda yo ozodkor yo korikor deb. Bittasini tanlang, bittasini tanlang. Taxminlar ham ba'zida o'zini oqlaydi. S javob korikor. Korikor. Ozodkor variantdan voz kechasiz-a? Ozodkor. Chunki logistik o'ylab ko'rdim, tak korikor, ya'ni insonlarning koriga bir madad berganmikan degan bir nima bo'ldi, o'tdi xayoldan. Shunchun siz javob korikordan. Korikor. To'g'ri javob A variantdagi ozodkor edi. Mana bu javobdan voz kechmasangiz, hozir sizga 10 ball bergan bo'lardik. Afsuski javob xato bo'ldi. Janon, davom etamiz. Diqqat qiling. İkinci savol. Mo'g'ul xoni Kebek xonning ma'muriy islohotiga ko'ra yurtimizdagi qaysi hudud 7 ta tumanga bo'lingan? A variant Buxoro. B variant Kesh. C variant Qarshi. D variant Samarqand. Buxoro, Kesh, Qarshi, Samarqand 7 ta tumanga bo'lingan hudud. Kebexonning ma'muriy islohotiga ko'ra 7 ta tumanga bo'linadi. Javob berishingiz uchun albatta o'ylab ko'rishingiz kerak. 1 daqiqa vaqt boshlandi. Vaqt tugadi. İkinci savolning javobini kutyapmiz. Qani ko'raylikchi, siz qaysi javobni to'g'ri deb hisoblaysiz? Chunki 4 ta javob bor, bir-biriga o'xshash variantlar. Ularning qaysi biri bo'lishi mumkin? Buxoro, Kesh, Qarshi, Samarqand. Qaysi to'g'ri? Hozir ikkilanibman. Bunga ham to'g'risi. Yana ikkilanish. Lekin baribir yaqinroq kelgan variantlar bor-ku. Qaysilar ular? Qarshi, Samarqand, Kesh. Hammasi ham to'g'ri yo'q shunday ko'rinyapti. Shunaqa ko'rinyapti. Mayli, bitta javobni tanlang. Samarqand degan javob to'g'ri. Samarqand. D variant Samarqand. Mayli, qabul qilamiz. Aslini olganda Kebexondan avval ham keyin ham mana bu variantlarda berilgan hududlar, shaharlar viloyatlar ham bo'lgan chunki bu shaharlar atrofi bilan o'sha aglomeratsiyasi bilan birgalikda ham hisoblangan. Ular qadimiy tarixga ega, Kebexondan avval ham, keyin ham ular bo'lgan. Va undan avval ham, keyin ham juda ahamiyatli bo'lgan. Kebexon davrida esa 7 ta tumanga bo'linadi islohot natijasida. Bu Samarqand edi. Javob to'g'ri va 10 ball. İkita savoldan bittasi to'g'ri. 50% natija hozircha. Lekin hali bizda 3 ta savol bor. 3-chi savolni o'qiyman, diqqat qiling. Bu jahon tarixiga oid savol ekan. 20-asr oxirida Yaponiya hukumati rahbarlaridan qaysi biri mamlakatda 6 islohot boshlanganligini e'lon qildi? Savol tushunarlimi? Men Yapon hukumat rahbarlaridan o'qiyman variantlarda. A variant Ryutaro Hashimoto. B variant Yoshiro Mori. C variant Shinzo Abe. D variant Keizo Abuti.
Demek barchasi tushunarli bo'lsa kerak, ha? Yo, qaytadan o'qib berayim variantlar. Ha, variantlar. A variant Ryutaro Hashimoto. B variant Yoshiro Mori. C variant Shinzo Abe. D variant Keizo Abuti. Marhamat, endi o'ylab ko'rishingiz mumkin. 60 soniya vaqtingiz bor. Tugadi, javob berishingiz mumkin, marhamat. O'zi imtihonga topshirganimda ham ikkilanishlar asosiy kamchiligim bo'lardi. Hozir ham ikkita javob ikkilanib turibman. Xo'p. Ryutaro Hashimoto. Qaysilar? Ryutaro Hashimoto yoki Yoshiro Mori ikkala javobda turibman. C javob tushib ketdi, Shinzo Abe, chunki u 2012-yilda keladi. Keizo Abe emas dedim çünkü hozir yil ismi kelmadi. A javobni olaylik. A javob Ryutaro Hashimoto. Shundaymi? Ha, shunaqa deb o'yladim. Hozircha. Ozgina yetdan ko'tardi. Unda qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. To'g'ri javob Ryutaro Hashimoto. Aynan 96-98 yillar oralig'ida Yaponiya bosh vaziri bo'ladi va 6 islohot boshlanganligini e'lon qiladi. Undan keyingi hukumat rahbarlari ham bu islohotlarni davom ettirishadi. Javob to'g'ri. Yana 10 ball. Menimcha mantiqqa asoslangan javob bo'ldi hozir. Aynan ma'lumotni bilmasangiz ham. 4-chi savolga yetib keldik. Yana jahon tarixiga oid savol. Endi salgina ortga qaytamiz. Fransiya tarixini bilsangiz kerak. Jahon tarixida Fransuz tarixi, Fransuz qirollari tarixi juda ham sinchiklab o'rganiladigan jarayon hisoblanadi. Eng ko'p respublikalar tashkil qilingan. Albatta. Fransiya qirollaridan qaysi biri qirol qarorgohini Parijdan e'tibor bering. Parijdan Versal shahriga ko'chirgan. Parijdan Versalga ko'chirilganligini bilasiz. Ammo qaysi qirol ko'chirgan bu? A variant Ludovik 9-chi, B variant Filip 4-chi, C variant Ludovik 14-chi, D variant Karl 7-chi. Ludovik 9-chi, Filip 4-chi, Ludovik 14-chi, Karl 7-chi. Javobingizni kutamiz. Undan avval bir daqiqa o'ylab ko'ring. Marhamat. Vaqt bo'ldi. Javobingiz bormi? Ha. C javob Ludovik 14-chi. C variantni tanlaysiz. Shunaqa. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. Fransiya qirollaridan birining davrida qirol qarorgohi Parijdan Versalga ko'chiriladi va bu ishni amalga oshirgan qirol Ludovik 14-chi. Javob to'g'ri. Qoyil. Ludovik 14-chi haqida endi qisqacha aytadigan bo'lsak, endi Ludovik 14-chi bu Fransiya va Navarra qiroli deyiladi. 11 yoshda taxtga o'tirgan, 1654-yilda o'sha Reymsda
unga toj kiydiriladi. Ta vafotiga qadar, ya'ni 1715-yilgacha Fransiyani boshqargan ushbu qirol. Aynan uning davrida qirol qarorgohi Parijdan Versalga ko'chiriladi. 5-chi savolga yetib keldik. Endi bu O'zbekistonning nisbatan yaqin tarixi, mustaqillik davri tarixiga oid savol. Poytaxtimizdagi Olimpiya shon shuhrati muzeyi nechanchi yilda ochilgan? Agar bilsangiz, javob berishingiz mumkin. Variantlar olib ko'ray. Variantlarni oling. A variant 1996-yil. B variant 1997-yil. C variant 1998-yil. D variant 1999-yil. Vaqtdan oldin javob bersam bo'ladimi? Albatta, albatta. Xo'p, yillarni bir solishtirib ko'ray dedim. Balkim chalg'aytgan bo'lishi mumkin. Hozir adashmasam, A variant 96-yil, 1996-yilda. Asoslab bera olasizmi javobingizni? Bu taxminga o'xshamayapti-da. Xo'p. Asos yo'q, esga kelmayapti. Esga kelmayapti, lekin 96-yilligini qayerdadir ko'rgansiz, o'qigansiz. O'qigan edim. Qabul qilamiz. Javobingizni qabul qilamiz va asosni men beraman sizga, izohlab beraman. O'zbekiston 1991-yilda mustaqillikka erishadi, 1993-yilda esa Xalqaro Olimpiya Qo'mitasiga a'zo bo'ladi. 1992-yildagi Barselona Olimpiadasida O'zbekistonlik sportchilar hamdo'stlik mamlakatining termasi tarkibida ishtirok etishadi. Shunchaki O'zbekiston nomidan emas, chunki huquqiy jihatdan u mumkin emas. O'zbekistonning birinchi olimpiadasi bu 1994-yildagi Lillehammer olimpiadasi edi. Qishki olimpiya o'yinlari. Katta olimpiada deb nomlanadigan, asosiy katta olimpiada hisoblanadigan yozgi olimpiya o'yinlari esa, ya'ni navbatdagisi Barselonadan keyin 1996-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarining Atlanta shahrida o'tkaziladi. Aynan ana shu olimpiadada O'zbekiston ishtirok etadi rasman o'z nomidan va mana shu ikki olimpiadada jamg'arilgan medallar va qo'shimcha endi baribir sabablar bilan Toshkentda Olimpiya shon shuhrati muzeyi aynan 1996-yilda ochilgan. Javob juda ham to'g'ri. Mana 5 ta imkoniyatdan 4 tasidan foydalanyapsiz. Bu menimcha juda ham zo'r natija. 40 ball. 40 ball. 4 ta javob uchun beramiz. Birinchi shartdagi 24 ball bilan qo'shib hisoblaymiz. 64 ball bor hisobingizda. Davom etamiz. Evrika Plusda 3-chi shart. Aziz muxlislar, qadrli teletomoshabinlar, Evrika Plusning bugungi ishtirokchisi Janon O'razov bo'layaptilar. Toshkent Davlat Sharqshunoslik universiteti talabasi. Qoidalarni eslatib o'taman. Qo'lingizdagi yozuvsiz xaritaga qarab turib, agar hudud qaysi davlatga tegishli ekanligini topsangiz, 10 ball, o'sha davlat tarixiga oid savolning javobi uchun yana 10 ball beriladi. Variant olib javob bersangiz 10 ball emas, balki 5 ball beriladi. Barchasi o'zingizga bog'liq. Marhamat, diqqat bilan qarang. Qo'lingizda xarita bor va bu qaysi davlat xaritasi? Xo'p, bu yerda hozir Buyuk Britaniya, keyin yonida Germaniya, bu tomonda ekan Fransiya, hozir bu yerda Daniya bor, Belgiya, keyin adashmasam Niderlandiya, yo Daniya tepada, tepada. Tak o'ylab qarasam har doim ikkilanadigan savollarim tushyapti. Juda ko'p ichkanmiz bu savollarni, lekin hozir yodga kelmayapti. Ko'z oldimdan ozgina qochibdi harita. Belgiya. Belgiya. Shunaqa. Shundaymi? Ha, qabul qilamiz. Belgiya poytaxti Brussel shahri. Qabul qildik. To'g'ri, bu Daniya emasdi. Chunki Daniya Skandinav mamlakati, Skandinav yarim oroliga juda yaqin joylashgan. Niderlandiya. Boshqacha nomi Gollandiya. Bu ham emas. Bu haqiqatan ham Belgiya. Belgiya hududi. Belgiya ham mitti davlatlar safiga kiradi. Savolni o'qiyman. 17-18 asrlarda Yevropa davlatlari tomonidan Afrika hududi bo'lib olinayotgan vaqtda
Xaritada belgilangan davlat ya'ni Belgiya qaysi hududga egalik qilgan? Xo'sh, javob. Bugun taxmin qiladigan kunim ekan. Taxmin qilib ko'raman. Mayli. Nima bo'lsa bo'ldi. Men Kongo Demokratik Respublikasi deb o'ylayapman, qidir. Kongo Demokratik Respublikasi deb o'ylayapsiz. Ha. Va deb o'ylayapsiz. Lekin bu yakuniy xulosa emas sizningcha. Shuni olaylik, Kongo Demokratik Respublikasi. Variant kerak emasmi? Yo'q, mayli. Variantlar kerak emas. Kongo Demokratik Respublikasi. Endi Kongo deb qo'ysangiz ham bo'lardi, chunki Kongo va Kongo Demokratik Respublikalari mintaqada, bir mintaqada bo'lsa ham, ba'zida ular bir necha bor nomlarini o'zgartirish. Ha, shunaqa. Hattoki Kongoni masalan Zair ham deb atagan davrlar ham bo'lgan. Zair deb bosib olgan. Kongo va Kongo Demokratik Respublikalari shuning uchun nom jihatdan farq qiladi. Shuning uchun Kongo deb aytganingiz ma'qulroq. Hudud nuqtai nazardan to'g'ri. Javob qat'iymi? Javob qat'iy. Menimcha. Javobingiz qat'iy bo'lsa, unda qabul qilishdan boshqa choramiz yo'q. Aniq javobga o'tamiz. 17-19 asrlarda Yevropa davlatlari tomonidan Afrika hududi bo'lib olinayotgan davrda xaritada belgilangan davlat, ya'ni Belgiya hududi Afrikadagi bir mamlakat hududiga egalik qiladi. Tabiiyki, uning resurslaridan foydalanadi. O'zi mittigina bo'lgan Belgiya davlati o'zidan adashmasam 20-30 barobar katta bo'lgan hududiy jihatdan Kongo hududiga egalik qilgan. Javob to'g'ri. Javob to'g'ri, qoyil. Lekin aslida bilasizmi, Janon, bu yerda taxmin deyapsiz, lekin taxmin bildirish uchun ham o'qish kerak. Chunki inson o'qigani sari miyasida muhrlanib qolganini o'sha kerak paytda topib olishi uchun ba'zida aql ishlamay qolishi mumkin, lekin ong ostidan shunaqa signal keladi. Mana shu javob to'g'ri bo'lsa kerak degan. Taxmin deganingizda tagida albatta mehnat bor menimcha. 20 ball 3-chi shart bo'yicha. Ana endi 3-ta shart bo'yicha yakuniy natijalarni e'lon qilamiz. Diqqat qiling. Birinchi shartda 24 ball to'plagansiz, ikkinchi shartda esa 40 ball, uchinchi shartdagi natijangiz 20 ballni tashkil etdi. Yakuniy natija 84 ball. Afarin, anchadan beri hech kim bizda 80 balldan oshira olmayotgan edi. Siz esa uddaladingiz. Bu superfinal yo'lidagi bir qadam bo'ldi. 90% superfinal bahsida ishtirok etishingiz mumkin, ammo bizdagi o'sha o'yin mavsumi yakunigacha sizdan, ya'ni 84 balldan oshib ketadigan bilimdonlarimiz ko'payib ketsa, balki siz o'sha o'tish chizig'idan pastda qolib ketishingiz mumkin. Bu ehtimol. Nima bo'lganda ham natija zo'r. Keyingi bosqich, keyingi daraja bu superfinal. Lekin superfinalda ishtirok etish nasib etmaganda ham siz yaxshi natija ko'rsatdingizda bemalol ayta olamiz. Bugungi muvaffaqiyatli ishtirok bilan tabriklaymiz. Rahmat aytamiz va ko'rsatuvimiz so'ngida sizni tomosha qilib turgan yaqinlaringizga salom yo'llashingiz mumkin. Bugun sizning yaqinlaringiz, siz tanigan insonlar sizga muxlislik qilishdi va siz ularning ishonchlarini oqladingiz. Marhamat. Rahmat, xursandman. To'g'risi aytaman, faqat mana shu ko'rsatuvda chiqsam bo'ldi degan narsalar bo'lardi, o'tardi o'zimdan. 2 yil oldin o'tgan bu hissiyot. Lekin o'zim boshqa viloyatda bo'lganim uchun vaziyat to'g'ri kelmagan. Xursandman. Xo'p, bu natijaga erishim uchun o'zini mashaqqatlarini singdirgan odamlarga rahmat aytaman. Bu insonlar Sohrab Chorshanbiyev, EKN, meni ikkinchi blogim, ya'ni geografiya fanidan tayyorlagan Yo'ldosh va Dilfuza ustozimga rahmat aytaman. Chunki hozir o'sha kishining mehnati ularoq mana shu oxirgi savolimni tavakkal qilib. Tavakkal emas endi, chicha yordam berdi. Topdim o'sha ustozimga EKN. Qolaversa yana boshqa ustozlarimga
ilk men tanigan bilganlarga eng asosiysi onamga, ya'ni bizda ina deyiladi. Men ina deyman. Inamga salom aytaman. Ina rahmat. Toshkentda o'qiyapman, shaxshimas deydi. Siz sababli. Keyin tog'amga ham rahmat aytaman. Ancha shu yerlarga yetib kelishimga sababchi o'qishim uchun turtki bo'lgan san tog'am bo'ladi. Rahmat aytaman. Sizlarga ham rahmat. Evrika Plus ijodkorlari siz kabi bilimdon yoshlarni kashf qilishdan hech qachon charchashmaydi. Siz esa o'qishdan charchamang deymiz. Ehtimol super finalda uchrasharmiz. Hozircha esa rahmat aytamiz va xayrlashamiz. Salomat bo'ling. Muhtaram yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar, bugungi ishtirokchimiz Janon O'razov bo'ldilar. Qashqadaryo viloyati Qamash tumanidan Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti talabasi. Agarda siz ham o'z bilimlaringizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, super final yo'llanmasi uchun kurashib ko'rmoqchi bo'lsangiz, marhamat biz bilan bog'laning. Biz bilan bog'lanish uchun ekraningizdagi telefon raqami hamda Telegram manzilidan foydalanishingiz mumkin. Hozircha xayrlashamiz O'zbekiston tarixi telekanalida dushanbadan jumaga qadar kechki dasturlarda, takroran ertalabki dasturlarimizda Evrika Plus'ni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.